Qarang, o'tirish qilyapmiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31-dekabr kuni. Birinchisiga keskan, birinchisiga keskan opa. Birinchisiga keskan shilla qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshlik пирожка qilamiz, bovursoq qilamiz, to'rtta jalaqant olamiz. Keyin boyagi bijildoq arzon suv bor-ku, Qo'rg'onni yo'liga sotadi. Shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytyapti, men uyimga qilolmayman, to'zib to'zib qoladi. Hamma bolasi bilan kelib narsalarni sindiradi deyapti. Xachchani uyiga qilamiz. Xachcha eri uyini remont qildi, qiz dugonlaring kelib, yangi yil qiladi deb. Shu moshlik пирожка qilamiz, keyin yoqqa qovurib ko'chaga chalpak qilamiz. Taomlarimiz shu bo'ladi, shu bilan yangi yil o'tadi. Erkin aka qorbobo bo'ladi, Baxtigul opa qorqiz bo'ladi. Malika sovg'a tarqatadi. Quyon bo'laman, ayiq bo'laman, uyalmog'iz bo'laman dedi. Keyin kolonka qo'yamiz nimani o'rtasiga, ballon yoqamiz, ichiga to'rtta o'tin tashlab, shu bayram qilmoqchimizda. Qo'shilayotganlar bo'lsa, hozirdan anavi qilsin, расписка qilamiz. Baxtigul opa mosh olaman deyapti. Mosh 10, boyagi qatiq mendan deyapti. Endi jalaqand, mayiz, chalpak Malika olsa, bijildoq suvni men olaman. Agar qo'shilsangiz, echkini go'shtini tovib kelishingiz kerak. Ziyoda qaynatma sho'rva qilamiz.